Nexia 2 steyj qilingandan, akalar, ko'rib, holatiga baho berib qo'yasizlar. 1.6lik motorda, lyuks konditsioner, konditsionerlar ishlaydi, gidravlika. Motor ходовойlarda umuman shu yo'q ekan, qo'yilgan. Mashina заниженный посадка ham qilib qo'yishgan ekan. Ballonlaridan ko'rsatamiz. Ballonlari ideal holatda turibdi. Saloniga o'tamiz. Обшивка holatlari tiniq holatda turibdi. Kasetlar qo'yishibdi. Pioneer 720 magnitofon, осцилляторli kolonka. Пробег imiz 79 ming. Tablolarni ham необычный sidan olib qo'yishibdi. Venonga necha, Venonga? Aha. Полик, чехол hammasi qilingan. Tayyor mashina. Сиденья lari ham Lacetti ekan. Yo'q. Посадка larni ko'ringlar. Tegib turibdi. Bagajlarni ko'rsatamiz. Subwooferlar qo'yib qo'yishgan. Orqa bagaj holatlari tiniq. Ideal holatdagi mashina. 6800 kelishgan. 6800 kelishadigan joyi bor. Краска si qanaqa buniki? Родной краска. Краска lar родной ekan, akalar. Sizlarniki.